Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana sizlar bilan yana didor ko'rishib turibmiz. Hammalaringni O'zbekiston Respublikasining mustaqilligining 29 yilligi bilan tabriklayman. 29 yil bu juda ham katta muddat. Biz haligacha to'g'ri ma'noda mustaqil deb o'zimizni ata olmaymiz. Mustaqillik bu juda ham formal, ya'ni rasmiy narsa. Masalan, bitta qog'oz qo'l qo'ygani bilan o'zgarishlar bo'lmaydi. Xuddi oilada bitta oilada yashayapsiz, siz alohida uy qilib chiqib ketdingizda, kak bitta mustaqil deb hisoblaylik, oila, yosh oila. Doim siz bog'langan bo'lishingiz mumkin. O'zingizga yetarli nafaqat maishiy narsalarni, hamma narsalarni, finans, axborot hammasi o'sha uyingiz bilan bog'liq bo'lasiz, o'sha chiqib ketgan uyingiz bilan. Umuman hozir bitta narsani men sizlarga alohida ta'kidlashim kerakki, mustaqil bo'lishni bitta yo'li asosan ham iqtisodiy, ham siyosiy, ko'p tomonlama axborot bu yerda hozir ko'proq rol o'ynaydi. Chunki men axborot haqida gapirishim kerak. Mana men nafaqat fizika, nafaqat matematika, qora tuynuklar bilan shug'ullanaman, juda ham kuchli ishlar, lekin bu hali bunga yetib kelganimiz yo'q. Psixologiya bilan shug'ullanaman. Shu jumladan axborot urushi temasi bo'yicha ham men chuqur shug'ullanib boraman, chunki men 2000-yinchi yillarda o'sha KGBni odamlarini shu bo'yicha o'qitganman. Bir narsani boshlaganingizdan keyin u tugamaydi-da. Men trollarni tekshirib boraman, trollarni darajasini tekshirib boraman. Mana eng katta nimalar Facebookdagi eng katta nimaga ega bo'lgan, a'zolarga ega bo'lgan xalq bilan muloqot, umrida meni narsamni qo'ymagan xalq bilan muloqot. Bugun qo'ydi, nima uchunligini ham aytaman-da hozir sizlarga-da. Juda ham qiziq bu. Xalq fikri, davlat va xalq va davlat va shunaqa raskrutka qiladigan kanallarda. Endi men sizlarga aytishim kerak, bular sponsor bilan ishlaydi. Bu katta nimaga ega bo'lgan saytlar raskrutka qilish kerak-da. Buni axborot texnologiyasi, buni hozir tushuntirib o'tirmayman, qanday qilinadi bu narsani. Odamlar ishlaydi. Uni sponsori qayerdaligini Tel Avivdami, Londondami, Washingtondami qizig'i yo'q. U yerda yoziladi, mana qanaqadir mebelning fabrika Toshkentdagi yoki mana u sponsor deydi. Tushundingizmi? Lekin asosiy sponsorlar sizlar hech qachon ko'rmaysizlar. 100 yil oldin ham shunaqa bo'lgan. O'sha revolyutsiya ham, o'sha Rossiyada bo'lgan revolyutsiya ham tashqaridan sponsorlar bo'lgan. Urushlar ham, masalan, Germaniya 1-chi jahon urushida qulagan juda ham qaroq, xarob bu inflyatsiya shu 1000-1000 protsent ko'tarilavergan oy-moy, hafta-hafta. Birdaniga tiklanishni boshlab qo'ygan. Birdaniga ularga men aytgan haligi ustanovka o'zlarini xalqini biz qo'yemasmiz, bo'rimiz, biz yana yengilganimizda revanshga chiqishimiz kerak degan ideologiya bu yoqdan berilgan. Gegel ideologiyasi biz ariya natsiyamiz deb. Bu yoqdan Amerika boshqa kapitalistlardan banklarga vliv ani bo'lgan, finansiy poddashka bo'lgan Gitlerni ko'tarishga hammasi proyekt. Men aytdim-ku, hatto Stalin ham mustaqil bo'lmagan shu Sovet mamlakatida ham. U ham shu globalni nimalarga qaragan, lekin nisbatan mustaqilligi oshib ketgandan keyin ulardir uni likvidirib qo'ygan. Bu hozirgi paytga kelganda hozir yana ham murakkablashdi. Uncha-muncha odamlar nima bo'layotganini bilish juda ham qiyin. Chunki men o'zim ta'riflardim, har bir kishining o'zining ta'rifi bor. Men hamma sohada o'zimning fikrimni aytaman. Iqtisodda ham, iqtisodchilar hali ko'rmagan sxema, dunyo iqtisodchilari o'sha hali ham lamonosadi, iqtisodiy o'sha texnologiyalar yetishmasligi yoki mehnat samaradorligi pastligi tufayli hech qachon o'nlab, yuzlab barobar odamlar xalqli yashashi mumkin emas. Hozir tenglash nima? Hammada bor o'sha texnologiya. Tem bo'li mehnatkash o'zbek xalqi hech qanaqa bunaqa yashash kerak emas. Ya'ni bu yerda o'sha monopolistlar yoki o'sha nimalar korrupsionerlar pullarni to'plab turib chet el banklariga qo'yyapti. Chet el banklariga tushdi degan so'z kim kontrol qilsa o'shalarniki bo'ladi. O'shalar ishlatadi u pulni, tushundingizmi? Men o'shaning uchun bir narsaga doim undab kelaman. Haligi quyonchalar nonni ikkiga bo'lolmagan holatda haligi kapitalist kelib ichlab-chilab kamaytirganda teng bo'lishini orzu qilib yashasak yana yashayveramiz. O'zimizni o'sha korrupsionerlar bo'ldi, nima bo'lsa bo'ldi deb milliy yarashuv bu sxemani odamlar ko'rmayaptida, deputatlar teng bo'lib ko'rmaydi. Xuddi siz bu hamma narsa tabiat mantiqidan yashash uchun kurash. Nafs bu yashash uchun kurash. Biz tanamiz, men bevosita bu narsaga kelganim
siyosatni yo jamiyatni o'rganish emas. Qora tuynuklarni o'rganayotganimda shu narsaga xulosaga keldimki, birinchi faqat bizning dunyomiz moddiylikka asoslangan. Ya'ni mohiyat shaklga o'ralgan. Tushunarlimi? Shundan keyin kelib chiqib o'yladimki, demak, unday bo'ladigan bo'lsa bizim insoniyligimiz moddiylikka asoslanmagan. Tushunarlimi? Biz adolat deymiz. Lekin bizni bu dunyoda yashashimiz hayvoniy qonunlar bo'yicha bo'ladi. Ya'ni yeyishimiz kerak, kiyinishimiz kerak, boshqa qilishimiz kerak. Ya'ni nafsni talab qiladi. U nafs uni chegarasi yo'q. Tushunarlimi? Chegarasi yo'q. Bir ishtahangiz ochilgandan ketaverasiz. Siz anaqa qilasiz, bu to'xtatadigan mexanizm, programma yo'q. Yaratgan tomonidan programma yozilganda intilish uchun, misol uchun o'sha avlodi tirik qolib hayot davom etish uchun o'zini jonini ham berishga tayyor, o'sha bolalar uchun. Bolalar uchun yig'adi, boshqa qiladi va hokazo. U programma ham buzilishni boshladi. Masalan, aytdim-ku, o'zini bolalarini o'ldiryapti. Bir o'sha dunyoni boshqarayotganlar birinchi o'sha katta-katta mamlakatlar kuchaytirib bir-biriga urushtirdi. Keyin Jukovga o'xshaganlar, bitta o'q tegib sen qurbon bo'lsang ham mamlakat uchun sen qahramonsan, sen bitta o'qni isrof qilding. Mana shunaqa shiorlar, bular hammasi tepadan to'qilgan, pastdan to'qilmagan. Chunki urushda muncha odam o'lishi mumkin bo'lmaganda, juda ham har xil opsiya bilan ko'rganda bu faqat organizovanni o'ldirish bo'lgan. Endi qarangda, keyin aytdi, "Davay shunaqa biz nima qilaylikki, axborot urushini qilaylikki, odamlar o'zini bolalarini o'zi o'ldirsin. Uni 17-18 ga yashar qilib urushga jo'natib o'ldirib yotmasin. Shu tug'ilmasdan oldin o'ldirsin. Abortga o'rgandik. Keyin hozir o'sha 3 yoshar, 4 yoshar bolasini o'ldirgandim. Men haligi misol keltirdim. Sardor degan haligi nimani, keyin Munichani. Bular ne pirichun? Prosta bu ikak element. Abstrakt element. Men misol uchun o'sha kremniydan telefon bo'lgan qumdan dedim-ku, kremniy oksididan. Birinchi kosa yasaganmiz, sal aqlimiz kirgandan keyin yaratgan bizga ozgina aql berganda, undan kosa yasashni, chin yasashni o'rganganmiz kuydirib. A undan hozir kompyuter, telefon yasashni o'rgandik. Tushunarlimi? Demoqchimanki, o'sha kremniyni teshirgan odam hamma dunyodagi kremniylarni teshiryapti. Endi bitta kremniyni oladi, o'sha obrazis bo'yicha o'sha fizik qonuniyatni aniqlagandan keyin hammasiga ta'sir qilaveradi. O'shaning uchun men Sardorni kak nima blogerlar kategoriyasi element deb uni tahlil qilganim, har bir xalq odamni qilsam aralashmovchi, anglashmovchi bo'ladi. O'shaning uchun o'shani aytayapman. U xafa bo'lish kerak emas. Yoki bo'lmasam Municha xafa bo'lish kerak emas. O'sha show biznesdagilarni bitta vakili sifatida ko'ryapman. Yoki bo'lmasam o'sha bolasini o'ldirgan qizni hozir jamiyatni qay daraja aynishi nimaga bog'liqligini show biznesda ahamiyati haqida asta-sekin tushuntiryapman, birdaniga emas. Bu yerda mana xalq fikri, xalq bilan muloqot, davlat, xalq, bular hammasi raskrutka qiladigan kanallar. Nima uchun hozir mana o'sha xalq bilan muloqot men umrida, hozir ko'ray, umrida meni narsamni qo'ymagan, umrida narsamni meni nimamda qo'yishmagan, mana endi qo'yishdi. Hozir ko'rdingizmi, hozir nima ham nima bo'lib qoldi. Sababi bular hozir boshqa narsani nima qilishyapti. Masalan, men biror narsani post qilsam ham post qilsam, o'sha nimaga approval bo'lsa, endi qo'yildi desa, meni do'stlarimga sapshina ko'rinadi, men post qilganim. Ular o'shani klik qilsa, o'shani bossa, o'sha chiqadi alohida ramka bo'lib. Siz lekin o'zini bunday glavniydan kirib turib, o'sha saytni yoki o'sha kanalni nimasini bossangiz, o'zini bossangiz, chiqmaydi, u yo'q u yerda. Tushundingizmi? Hali kichkina bolani aldagandek anaqa qilishyapti-da. Ha, kimni aldayotganligini bilmaydi. Men hammasini tekshirib turibman. Mening maqsadim nafaqat o'zimni postlarimni chiqarish, umumiy axborot urushi davrida O'zbekiston qay daraja mustaqil. Ko'rdingizmi? Barcha raskrutka qilinadigan kanallar xalq uchun xalq ko'zini ochib qo'yadigan fikrlarni uji boshida birinchi qo'ydi, keyin darhol 1 soat 2 soatlarda ochib tashladi. Chunki men ratsional fikrlarni beryapman-da, men hali populist populistlardan tanqid qilyapman, oppozitsionerlardan tanqid qilyapman, to'g'ri yo'lni ko'rsatyapman. Uji aqlliroqlar turganlar aytdiki, "Yo'q, yo'q, buni qo'ymadi, soatlarda olib tashladi." Kim qo'ymay qo'ydi? O'sha xalq fikri ham qo'ymay qo'ydi. Nima uchunligini yozing desam, yozmadi ham, "Xo'p" deb javob ham bermadi. Endi qo'yyapti hammasi, hatto hech qachon qo'ymaganlar ham qo'yyapti. Lekin menga ko'rinadi, mening do'stlarimga ko'rinadi, mening do'stlarim hattoki like ham bosishi mumkin. Lekin tashqaridagilar ko'rinmaydi. Ko'rdingizmi qanday bu manipulyatsiya qilinyapti? Bu oddiy bir kichkina bolaning o'yini. Bu narsani menga qilish kerak emas-da.
Men o'shalar ustozini o'qitganman, kerak bo'lsa sizlarga o'rgatayotganini. Men xulosa qilyapman, O'zbekiston axborot bo'yicha hech qachon mustaqil emas. Vobshe oldingi prezident davridan ham hozir og'ir ahvolda. Bunaqa agar siz axborot erkinligiga erishmasdan turib, o'zingiz fikringizni chiqarmasdan turib, 100% agar tashqaridan sponsorlar nima qilsa, haligi men aytdim-ku, haligi Bill Gatesga o'xshaganlarni, nimalarni Masklarga o'xshaganlarni yasaydida, odamlarni hammasini o'shanga lumimiz qilib turib, anaqa qiladi. A bularda ham o'shunaqa, umuman ahamiyati yo'q narsalar turaveradi soatlab. Umuman ahamiyati yo'q nimalar. Ko'rdingizmi qanaqa? Nimadan boshlashimiz kerak? Biz axborot bo'yicha erkin bo'lishimiz kerak. Ya'ni bir-birimizning fikrimizni eshita olishimiz kerak. Nima uchun xalq fikri deb qo'yadi yoki xalq bilan muloqot deb qo'yadi-da? I xalqqa kerakli nimalarni bunaqa manipulyatsiya qilishadi. Mana javob berishsin menga, javob yozsin o'sha xalq bilan muloqot, xalq fikri va boshqa prezidentning bir narsalari hammasi shunaqa, hozir tushundingizmi? Shunday qo'yadi. Chiqadi menga keladi, approval deydi, post bu approval bo'ldi, ya'ni tasdiqlandi, qo'yildi deydi. O'shani bossangiz desam haqiqatan turgan bo'ladi. Ya'ni o'zini keyin anaqasini boshqatdan kirsam, yo'q u yerda. Bir kunligi ham, 2 kunlik, 3 kunlik hozir qo'yilgan just now bo'lsa ham 3 kun chiqib ketaman, yo'q u yerda. Chunki endi pastroq tushib qo'yganmi desizlar, chizlosini o'zgartirib. Yo'q. Chunki xalqni ko'zini ochib qo'yilgan to'g'ri so'zdan qo'rqishadi bular. To'g'rishdan masalan, Allaqulovdan hech ham nima u oppozitsiya umuman nima emas. Bular uchun hech qanaqa xalq qadar yo'q. Chunki xalq ko'zini ochmaydi. Chunki u nimaga erishmasligi ham aniqda. Mana u nima deputat Kusherbayev rasul. Bular nimani ko'ryapti hozir? Endi men aytdimki, hammasi tabiat qonuniga asoslangan va u jamiyat qonuni sal odamlar shakli o'zgarganligini tushunmaydi. Undan men o'shaning uchun tushunarli qilib aytayman, mashina. Mashina endi как бы davlat deylik, o'sha to'xtab qolganda rivojlanishi, iqtisodiy rivojlanishi, mana hamma tomonlar rivojlanishi. Ular g'ildiragiga qarab aytayaptiki, yana bitta g'ildirak qo'yganimiz bilan bu baribir tez yurmaydi deyapti. To'g'ri aytayapti Kusherbayev. Qonunlarni qabul qilganimiz bilan bu qonunlar ishlamaydi deyapti. Bu gap to'g'ri. Xuddi haligi bunday g'ildiragiga qarab turib, 4 ta g'ildirak emas, 5 ta g'ildirak qilsak ishlaydimikan, yuradimikan degan narsaga u to'g'ri javob beradi. Qonunlarni ko'paytirganimiz bilan bu ishlamaydi deyapti. Lekin nima uchun ishlamaydigini u ham aytmayapti. Gap qayerda? U aytyaptiki, nima chinovniklar anaqa qilmagan, hali o'rganmagan bir narsalar yoki oyligi yo'q. Gap bu yerda emas. O'ylanglar, men sovet parchalanishini o'sha Gavorokhinni sovet gazetalarida chiqqan nimalardan boshlab analiz qilganman. Sentyabr voqealari boshlangan birinchi eshitganimda bu juda ham katta kulfat ekanligini men sezganman, qayerdan kelganligini va kim hammasi bu to'qima narsaligini. Va hozir men ko'rdim, kuzataman, masalan, nima dedi? Meni fikrimdan qo'rqish kerak emas. Qo'ymasligi mumkin emas, chunki men ofitsial odam emasman, masalan, bironta davlat prezidenti emasman, yoki dushman davlat prezidenti emasman, yoki oppozitsiya emasman, yoki men siyosiy boshpana so'ragan odam emasman, yoki bironta partiyaga kirgan odam emasman. Misol uchun Mariya Zaharova o'zbek tili haqida gapirsa, uni seriozni qabul qilish kerak, bu siyosiy ahamiyatga ega. Yoki Putin Qozog'iston davlatchiligiga ega bo'lmagan deb yolg'on gapirsa, u siyosiy imperialistik g'oyani suryapti deb turib, buni muzokara qilish kerak yoki o'shani filtrlash kerak. Men uchonman, olimman, tem bo'lib siyosiy sohada emas, fizika sohasida. Hamma meni fikrlarim tabiat qonunlarini jamiyat asosi mantiqini tushunishga harakat qilaman, ya'ni ratsional mag'zini. O'sha siyosatchilar ko'rmayotgan ratsional ma'zini hozirlarga tushuntiraman. Uni qabul qilish, qabul qilmaslik bilaman. Bu katta-katta saytlar buni qo'ymaydi, nimalar kanallar. Xalq bilan muloqot, xalq va davlat, prezident bo'lsa o'sha ko'p 100 ming, 200 ming, undan ortiq 300 ming nimasi borlar qo'ymaydi, qo'rqishadi. Chunki xalq ko'zini ochib qo'ymaslik kerak-da. Xalq zombi bo'lishi kerak. Zombi bo'lib, kim zo'r? Nima Allaqulovmi? Bumi? O'sha Allaqulovni tanqidchisi o'sha To'lqin Qarayevmi deganda menga o'shalar nima qildi? Maslahat qildi ko'ring deb. Unda ham hech qanaqa ratsional fikr yo'q. U yozyapti, nima deb yozyapti? Nimalaringiz
sizde paddeşke kılıydıganlarınız Allah kuluşçiler, bu nesiler savatsız deyip durup geplerini dahi hatanı kılıyor. Hata bu hiç nesil yemez, bu onun pozisyasını hatalığını bildirmiydi. Gördünüz mü gap kayırdı, rasyonel nesil bir deyem yok. Hata benim yazışım mümkün. O, ben bana lingvistika bilen şoğulanamam da bu doğru hata deyip koyulgen nesil bu kabul kılıngan bu forma halas. Adamlar da gap reyatkenliği hakiki real nesil, natural nesil. Bu grammatika, mektepte örgülgen nesil bu preskriptiv grammatika. Yani şunaka bir kabul kılıngan yani, til komisyası şu doğru, bana hani onunki hey yazıcı, hey zar. Onun emel kılış şart yemez. Onun fikrini bildiriş için. Hata kılmaslık mümkün değil mi? Ne mi bu hata kılışı? Hazır, hemme hata kılışı mümkün. Amerika'da, İngilizce'de hemme cöyde hata yazışlar. Bunu bro, grammar polisli kılıp bir yerde hata bu devlet, NATO'lu devlet hata yazışı yaptı demeydi. Pozitsiyaga nima muhim, nima asosiy mantiq, nima asosiy mohiyat, mohiyatga e'tibor berish kerak. Uni mohiyat shundan iboratki, uni kala savod, savodligida emas, uni tarafdorlari. Ular ko'rmayaptiki, masalan, o'sha domla aytibdi. Biz programmasida-da, masalan, biz impeachment e'lon qilishimiz kerak deyapti. Misol uchun da bitta men gapirmayman dedim. Bir ikkita do'stlarim aytdim, qo'ying o'sha domla nimaga siz qarshilik qilmang, mayli nima qiladi u bu dedi. Endi hozir bu narsani aytmasdim iloji yo'q. Impeachment. Impeachment siz ham har 4 yil, 5 yil, har xil yillarda endi o'zgardi-ku bu. Prezident qayta saylashga odamlarda huquqi bor-ku. Şu, o'sha her prezident sloganı özüyle almashtirish mümkün ki. Onu o'shanda almashtirilmagan adamlar, o'shanga yol qo'yilmayotgan, qaysi yol bilan bo'lsa ham, amalga oshmayotgan narsa, orada undan ham qattiqroq bu nima prosedura, impeachment qilish. Impeachment qila oladimi? Tayyor saylovga borib turib, shunday qilib belgilashga, belgilab o'sha prezidentni o'zgartirmagan xalq impeachment qila oladimi? Impeachment desa, как будто odamlar o'ylaydiki, haqiqatan impeachment bo'ladi. Odamlar aktiv yo'q. Bu unaqa emas, afsuski. Bu ma'no nimasini ko'rish kerak? Sabab va oqibat kategoriyasi. Nima uchun O'zbekiston rivojlanmayapti? Nima uchun korrupsiya yo'qolmayapti? Sababi bitta. Butun SNG bo'yicha men aytmadigan sabab rivojlanmaydi. Sovet davrida o'sha yuqorida o'sha kapitalistlar shu narsani yengganda endi u sirni parchalagan. Tushunarlimi? Endi qanday nima bo'lganini bu alohida bir tema. O'shanda egallaganlar endi boshida men deb turib bir-birini o'ldirdi, boshqa qildi, bo'ldi, уже всё, egallandi. O'sha boyliklar natsionalni nimalar xususiylashtirib oldi, asos kuch o'y nimalar. Endi ular doim qo'rqadi, har doim qo'rqadi. Biladi o'zi qancha jinoyat qilganligini, qayerdan kelganini ham biladi. Kimning nomida bu eng yomon tomoni, masalan, O'zbekistonga investitsiya kerak, tashqaridan kelish kerak. U qonunlarni qilib qo'yadi. Tashqaridan kelgan investitsiyalarga mamlaqa preferensiya, soliq olinmaydi, boshqalar o'zlarininki boshqalar nomidan keladi. A masalan, boshqalar haqiqatan shu narsalarga ishonib kelsa, masalan, Turkiyadan kelgan nechta nimalar, biznesmenlar kuydi, oyog'i kuydi, sudlarga berdi, xalqaro sudlarga berdi. Boshqalarni sig'dirmaydi, faqat o'zimniki bo'lsin deydi. Tushunarlimi? Taliga GM o'z boshqa mashinalarni sotirmagandek. O'zlariniki u chetel nomida xolos, o'sha nalog to'lamaslik uchun xolos bu narsalar, tushunarlimi? Ular hech qachon manada qachon rivojlanish bo'ladi? O'sha xalq manfaati bilan, o'sha korrupsionerlarning manfaati kesishsa, ya'ni bir xil bo'lsa. Hozir korrupsionerlarning manfaati bilan xalq manfaati bir emas. Davlat jamiyat rivojlanish uchun taraqqiyotga ega bo'lish uchun xalq ko'tarilish kerak. Ham aqlan, ham moddiy jihatdan, ham ma'naviyati. Bunga aynan qarshilik qiladi. Nima uchun? Mana oldingi prezident davrida aytgan prezident ikkita gapini gapiradi. O'sha katta bizda juda boylar bo'lmaydi. Ya'ni biznes rivojlanmaydi deganida, tushunarlimi? Biznes kontrolga olinadi degan. Ya'ni agar biz katta boylar bo'lishga ruxsat desa, unda bir pasda aqllilar, undan aqllilar ko'pda bir pasda biznes yo'lga qo'yadi, ham xalq ish bilan ta'minlanadi, ham ular boyitdan kim o'sha xalq o'sha o'zini nimasini rahbarini hokimiyatga ko'taradi, ularni kontrolisiz. Ana bundan qo'rqishadi. Bu bir. Yana bitta prezident gap bor, o'sha Islom Karimovda. Bundan tashqarida, endi boylar bo'lmaydi degan tashqari.
Hiç kim rahbar özünü zam kılıp özünü akıllı adamda olmaydı degen. İşlerinde bu sen. Bu ne degeni? Bu degeni şu degeni ki akıllılık emas. O senga sodiq bo'lgan adamlar da degan. Yangi prezident xuddi o'sha gapni gapirdi. Menga tajribaliligi, bilimliligi kerak emas dedi. Taxminan shunaqa-da. Tajribasi ham kerak emas menga. Menga sodiq bo'lsa bo'ldi dedi. Bu degan nima degan? Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Hech narsa o'zgargan yo'q. Ya'ni sodiqlik, loyallik bu masalan prezident unaqa deyishga haqqi yo'q chunki u mutaxassis emas hamma sohada. Tushunarlimi? U hamma narsani bilimi hamma narsaga yetar degan gap emas. Unga bilimli, tajribali odamlar kerak, lekin unga shu narsani gapirtirishgan chunki ularga loyal kerak, ya'ni sodiq o'shalik ba'zi viloyat hokimlarini odamlar nima qiladi, tegmaydi. Nimaga? Ular sodiq. Chunki men aytayapmanki, xalqning manfaati bilan o'sha korrupsionerlarning manfaati mos kelgan taqdirdagina ana unda xalqqa foyda bo'ladi. Hozir bir-biriga qarama-qarshi keladi, lekin xalq qo'lidan hech narsa kelmaydi. Xalq ko'pchilik bo'lsa ham, 35 million bo'lsa ham kimdir yozdi, yosh qattiroq odam, u domlarni nimaga tanqid qilyapsiz? Mirziyoyev burni qonamagan, u hokimligida u bo'lgan, bu bo'lmagan deyapti-da endi. Menga farqi yo'q, buni qonagan, qonamagan. Men ta'min aytdim, qonaganmi, qonamaganmi bilmayman. Lekin 35 million xalq bitta hammasini направлениясi har xil tomonga, xaot harakat, brown harakati. Ya'ni ular kuchga ega emas. Xalq kuchga ega emas. Bu bo'lmagan gap. Xalqni kimdir yo'naltirsa, keyin kuchga ega bo'ladi. Xuddi suv yoyilib turgan suv uni bir tomonga направлять qilish kerak. Uni направлять qiladigan kuch bo'lsagina o'shunaqa bo'ladi. O'sha revolyutsiyalar o'sha tashqaridan qilingan yoki o'sha Vesna hali arabski Vesna tashqaridan qilingan hammasi. Tushunarlimi gap qayerda? Endi qarang. Qachon xalq bilan chinovniklarning manfaati bir bo'ladi? Ular xalqdan qo'rqmaslikni boshlasa. Hozir xalqdan hali ham qo'rqadi. O'sha o'zini qilgan jinoyatlarini biladi, o'g'irliklarini biladi, o'sha million, mo'jiz milliard dollarlarni tashqari qo'yib qo'yganini biladi, bolalariga o'sha qog'ozlarni nima qilib o'sha qilib qo'yganini biladi. O'shanchi faqat sodiq odamlarda oladi, aqlli odamlarda emas. Ko'rdingizmi gap qayerda? Agar u davlat rivojlanishi uchun, iqtisod rivojlanishi uchun aqlli odamlar kelish kerak. Hech qaysi sohada aqlli odamlarni olmaydi. Sodiq odamlarni oladi. Ya'ni klanlar ketadi. Klanlarning hammasi interes qo'shiladi. Ular hammasi korrupsioner. Bitta korrupsioner degan kategoriyaga kiradi. Lekin bittasi mana nima klan, mana bunaqa o'zaro kurash bo'ladi. Lekin opshi maqsadi bitta. U xalq bilan kesishmaydi. Ko'rdingizmi gap qayerda? O'shaning uchun xalq bilan xalqning manfaati bilan kesish uchun, bir xil bo'lish uchun ularni kechirib turib qonun qabul qilib turib, nima qilsak, ular keyin pullarni ochiq-ochiq o'zini nomidan ishlatishi mumkin. Keyin aqlli odamlarni oladi qo'rqmasdan. Unga sodiq odamni olyapti chunki borini ham yo'qotib qo'ymaydi deb. Tushundingizmi? Sodiq odamni olyapti, aqlli bo'lmasa ham mayli meni bir so'mni 2 so'm qilmasa ham, hech bo'lmasa yo'qolmay tursin o'sha. O'zimga sodiq odam bo'lsa menga qarshi chiqmaydi deyapti. Agar shu xavotir ketsa, ya'ni menga qarshi jinoyat ochiladi boshqa degan xavotir ketsa, keyin unaqa odam sodiq odam kerak emas. Endi unga aqlli odam kerak, bir so'mini 2 so'm qilib ko'paytiradigan. Ko'rdingiz ključevoy gap qayerda? O'shaning uchun prezident menga tajribalar kerak emas degan gapdan menga tajribali aqlli odamlar kerak deydigan narsa kerak. Tushundingizmi? Tushundingizmi gap qayerda? O'shaning uchun mana bu saytlar, mana nimalar hech qachon sizlar xalqqa yetkazmaydi. Biz axborot mustaqillikka erishmaymiz, naborot manipulyatsiya qilinyapti. Ko'rdingizmi? Men hali bulardan kutaman. Xalq bilan muloqot umrida anaqa qilmagan qo'yibdi. Klik qilsam, haqiqatan bor, o'zinikidan kirsam yo'q. Ko'rdingizmi? O'shaning uchun bunaqa ishlar qilish kerak emas. Qo'ysalar normalni qo'yinglar, bo'lmasa qo'yma. Men hattoki qo'yib ko'rdim, atalib lingvistikada umuman siyosatga aloqasi yo'qlardi. Ko'rdingizmi? Lingvistika. Sekin qo'yib turib, anaqa qildim, uni qo'rqishyapti. Buyruq bo'lganda shu odamni nimasini anaqa qilinglar deb turib. O'zlaricha aqlli, ular xuddi meni manipulyatsiya qilyapti-da. Ha, men imini ularni ustidan ilmiy ish qilyapman hozir. O'zbekistonda axborot erkinligi haqida ilmiy ish qilyapman. Buni publikatsiya qilaman kerak bo'lsa. O'shaning uchun men mana shu mustaqillik kuni men birinchi o'rinda to'laymanki, bizning mamlakatimiz axborot mustaqilligiga erishsin. Ya'ni to'g'ri fikrda odamlar
fikri olanlarga yetib borsin. Mana shundan boshlanadi, tushunarlimi? Xalqni unaqa gang etib, bu yoqqa bu yoqqa qilish kerak emas. Xalq fikrlash kerak. O'sha o'zimiz chinonliklar men naborot kechiray deyapman. Kechiraylik deyapman. Bu bizni axborot urushini ustida turganlar biznikilar emas. Ya'ni bizni hatto korrupsionerlar ham emas. Ular bilib turib men ularga qarshi ham nima qilayotganimni. Men to'g'ri nima andaqa beryapman, yo'nalish beryapman, g'oya beryapman. Bu tashqaridagilar. Aynan dunyoni boshqarayotganlar ular xohlamaydi xalq bilan o'sha korrupsionerlar bir-birini kechirib inoqlashib ketishini. Ular doim hadiksirab turib, puli doim tashqariga chiqib turaverish kerak. Men aytdim-ku, iqtisodiyot nimasini modelini, nima uchun bu mamlakatlar boy, bu mamlakatlar ham bo'g'ot. Bular yutqizib kelaveradi, ya'ni bankka qo'yib kelaveradi, ular o'zlashtiraveradi. Tushundingizmi gap qayerda? Shunaqa bo'lish uchun ular doim xalqidan qo'rqish kerak. Tushundingizmi gap qayerda? O'shaning uchun xalq bilan agar yaqinlashadigan bo'lsa, bularga ham o'shaning uchun bu sponsorlari, bu xalq bilan muloqot boshqa menimcha tashqarida. Tushundingizmi gap qayerda? Uni administratorlarni ham yaxshilab tekshiringlar-da. Kim, qayerda, qayerlik, millati, nimasi, hammasini tekshiringlar. Aslida bu bizni xalqimiz emas ular. Tushundingizmi? Aks holda bunaqa qilmasdi. Men aynan ham chinovniklar uchun, ham xalq uchun foydali narsalar gapiryapman. Kim bo'lib men olim odamman, men siyosiy partiyalarga kirmayman. Men siyosiy ambitsiyam yo'q, men bironta nimaga rahbarlikka olaydim. Men faqat to'g'ri narsalar xalq uchun va chinovniklar, hamma o'zbeklar uchun to'g'ri yo'lda aytayapman. Hamma o'zbeklar uchun. O'shalar kelajagi, o'sha bolalaringiz, kenjalaringiz hurmatli korrupsionerlar deyapman. Korrupsionerlarning fikri aqli pastroqda, xafa bo'lmanglar, bu boshqarayotganlar tashqarida. Tashqaridan boshqarilyapti. Sponsorlar tashqaridan, katta-katta saytlarni nimaga olinglar, kontrolga olinglar. Xalqqa, xalq uchun foydali fikrlar yetib borish kerak. Qayerdagi bir haligi nimalarni bozorda ashlay aytganlari ham turaveradi bittasini yo boshqalari, ular chunki ular nima emasda, odamlar band qilish kerak miyasini, ko'zni ochib qo'yadigan narsalardan qo'rqishadi ular. Tushundilaringmi? Yana bir bor rahmat hammalaringga, tabriklayman. Yana bu gaplarimiz davom ettiramiz. Men haligi saytlardan javob kutaman, kanallardan.